Assalamualaikum, hörmətli Şərq Türkistanlı qarindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qızğın qarşı alırıq. Tövəndə təfsili məzmunlarını diqqətinizə sunumuz. 1949 yılı 12 oktyabr günü Şərq Türkistanның egilik huquqi Xitay Kompartiyası hakimiyyətindəki atalmış Xitay Xalq Cumhuriyeti tərəfindən tartıb alınıb, Şərq Türkistanda hərbi işğaliyyətini başlatqan gün. Bu timtas tajovuzchilik bugungacha davomlashgan 75 yillik mustamlika, ishg'ol qilib olish, irqiy qirg'inchilik yurgizish, xalqimizga, kulturimizga va zaminimizga to'xtamay hujum qilishning boshlanganligining belgisi. Xitoyning Sharq Turkistondagi vahshiy ishg'oliyati, mustamlikasi va irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa turkiy xalqlarning hurligi, inson haqlari va mavjudligiga abadiy kafolatlik qilish uchun Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirishni talab qilish maqsadida Sharq Turkiston surgunda hukumati, Sharq Turkiston milliy uyg'unish harakati 12 oktyabr shanba kuni Oqsaroyning oldida namoyish o'tkazishni qaror qildi. Sharq Turkiston surgunda hukumati va Sharq Turkiston milliy uyg'unish harakatining bu o'rinlashtirishi matbuotlarda xabar qilindi. Intervention xabar to'rida 19 sentabr kunidagi Sharq Turkiston surgunda hukumati 75 yillik Xitoyning bo'ysundirishi va vahshiyligiga qarshi namoyish olib boradi degan temada e'lon qilingan xabarda Sharq Turkiston surgunda hukumati 12 oktyabr tushdan keyin soat 1 dan 3 gacha Oqsaroyning oldida Xitoy Kompartiyasining Sharq Turkistonga tajovuz qilganligining 75 yilligini la'natlash munosabati bilan cho'ng namoyish o'tkazganligini e'lon qildi. Bu namoyish Xitoy hukumatining 70 yildan ko'proq vaqtdan buyon to'xtovsiz tajovuzchilik va Sharq Turkistonni bo'ysundirgan ra'imsiz siyosatlarini ayblashni maqsad qiladi. 1949 yılı 10 ayının 12 günü Xitay Kompartiyasının hərbi qismləri tajovuzchilik hücumu qo'zg'ab, Sharq Turkistonning egilik huquqini dafsanda qilib, zo'ravon mustamlika, irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat davrini boshladi. Bu zo'ravonlik harakati Sharq Turkistonning kultur kimligini yo'qotish va xalqini bo'ysundirish uchun olib berilgan sistemlik irqiy qirg'inchilik faoliyatining boshlanganligidan derak berdi. Namoyishda Xitoy hukumatining davomli yurgizib kelayotgan irqiy qirg'inchilik va kishilik huquq dafsandchiligi qatorliq vahshiy qilmishlari gavdalantirildi. Xitoy hokimiyatining atalmish kasbiy tarbiyalash markazlari amaliyotda Uyg'ur, Qirg'iz, Qozoq va boshqa turkiy xalqlarni majburiy emgakka selish, kulturini yo'qotish, assimilyatsiya qilish uchun qo'llanilgan jazo lagerlari bo'lib, bu lagerlar hokimiyatning atalmish Xinjiangning o'zgacha kimligini yo'qotish va boshqacha fikrini bostirishning texnik keng strategiyasining simvoli. Yaqında kishini andishiga soladigan bir sin ko'rinish paydo bo'ldi. Sinda Xitoy katibaşlarının Qashqardagi Uyg'ur yezisining uyini chaqishga buyurganligi, Xitoylarning o'ltiraqlashishiga yo'l hozirlaganligi ko'rsatildi. Kent aholi kent hukumatidan to'lam talab qilganda Xitoy katibashi uni qo'lga olishni buyurdi. Bu vaqa Xitoyning Sharq Turkistondagi Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarni majburiy qo'g'lab chiqarish va ularning zaminini Xitoy ko'chmanlariga berishdek irqiy qirg'inchilik siyosatining ra'imsiz realligini gavdalantirdi. Xitoyning chiroy tunishni o'z ichiga olgan kuzatish texnikasini keng ko'lamda ishlatishi, atalmish Xinjiangdagi yerlik aholilarni nazorat qilish va kontrol qilishi uning umumiy ta'sir kuchining yorqin misoli. Xitoy hukumatining harakati nuqul bostirishdan halqib ketdi. Hatto bolalarmi oilalaridan majburiy ayirib etilib, davlat qo'llagan yataqliq maktablarda mingisi yo'yilib, kulturi, diniy e'tiqodi, tilidan mahrum qoldirildi. Dunyoning qayta takrorlanmasin degan irqiy qirg'inchilikqa ishg'ol qilingan Sharq Turkistonda yurgizilmoqda dedi. Shivse Uyg'ur komiteti Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonga bo'lgan ishg'oliyati va mustamlikasini, irqiy qirg'inchilikni oxirlashtirish uchun xalqaro jamiyatni amaliy harakatga o'tishga chaqiriq qilish maqsadida Shivse parlamentining oldida 21 sentabr kuni tushdan keyin soat 2 dan 4 gacha namoyish o'tkazishni qaror qilib mundaq dedi. İnsoniy qadr-qimmatni qadrlaydigan har bir shaxsning Mitorgetga yig'ilib, Xitoyning ra'imsiz mustamlikasi ostida azob-uqubat chekayotgan Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlar bilan ittifoqlashishni talab qilamiz. 1949 yili Xitoyning Sharq Turkistonni qonunsiz ishg'ol qilib olishidan buyon Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga sistemlik irqiy qirg'inchiligi, kulturini yo'qotish va zulmi sababidan sonsizlagan insonlar vayron bo'ldi. Bu insonparvarlik kriziga endi sal qarashga bo'lmaydi. Shivse hukumatining bu qilmishlarni irqiy qirg'inchilik va ishg'oliyat deb rasmiy e'tirof qilgan vaqti keldi. Shivse davlati kishilik huquq, erkinlik va adolatda qat'iy ching turishi kerak. Biz birlikda Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirishni qo'llab, bu vahshiylikning davomlashishiga yeshil chiroq yoqadigan
Dunyoning sukutini buzayli. Ovozingizo'zgarishga sababchi bo'lsin, dedi. Xitoy aviamatchisi tunji qitim Yaponiyaning dengiz qirg'og'iga yaqin rayonga kirgan. Amerika Majlisining xabar turi bo'lgan xayol, ya'ni Tepli xabar turining 18 sentabr kunidagi xabariga qaraganda, Xitoy aviamatchisi chorshanba kuni tunji qitim Yaponiyaning dengiz qirg'og'iga yaqin rayonga kirgan bo'lib, Tokio Beyjingga Xitoyning kun sayin kuchayayotgan harbiy faoliyatlariga bo'lgan og'ir andishini yetkazgan. Yaponiya davlat mudofaa ministrligining aytishicha, Xitoy aviamatchisi Liaoning ikki qo'g'lig'ichi paraxodning amraliqida Yaponiyaning eng g'arbidagi Yonaguni oroli va yaqin atrofdagi dengiz qirg'og'idan 24 dengiz mili yiroqlikdagi davlatning atalmish chegirdosh rayoni Iromut oroliga qarab yo'lga chiqqan. Ministrlik Xitoy aviamatchisi Liaoning seshanba va chorshanba kunidagi pilot harakatining bir qismi bo'lib, bu jarayonda Xitoy urush paraxodlari Xitoy Diaoyu yarim oroli deb atab tanishadigan Yaponiya kontrolidagi Senkaku orolining g'arbiy dengiz qirg'og'idan o'tganligini aytgan. Yaponiyaning muavin bosh kabinet boshlig'i Hiroshi Moriya muxbirga eng yangi voqeani davlat va rayon bexatarligi nuqtasidan qat'iy qabul qilg'ili bo'lmaydi degan. Oldingi oyda Yaponiya Xitoyning Y9 aeroplanining Yaponiyaning havo bo'shlig'ini to'sib olganligini aytgan. Bir necha kundan keyin Xitoyning bir tadqiqot paraxodi Kagoshimaning janubidagi Yaponiyaga tava viloyatining suvlariga xiloflik qilgan. Moriya Yaponiyaning chorshanba kuni diplomatik yo'llar orqali bu vaqtdagi andisini Xitoyga yetkazganligini aytib, Xitoy yaqinqi yillardan buyon Yaponiyadagi harbiy faoliyatlarini tadrijiy kengaytdi va kuchaytdi. Biz Xitoy urush paraxodlarining Yaponiya va rayon suvlarini cho'rdigan holda qanot yaydirayotgan faoliyatlarini yaqindan kuzatib, uchur to'plab hushyorlikni kapolatga ega qilamiz degan. Xitoy diplomatiya ministrligining bayonotchisi Lin Jian davlatning urush paraxodlarining faoliyatini aqlab, o'zlarining Xitoyning ichki harakati va xalqaro qoidaga amal qilganligini o'ttirg'a qo'ygan. Tokio Yaponiyaning g'arbiy janubidagi mudofaa asliyalarini kuchaytgan. Buning ichida Yaponiyaning mudofaa strategiyasida muhim deb qaralgan rayondagi yiroq orollarmi bor ekan. Sovet modeli Liaoning 2012-yili Xitoyning tunji aviamatchisi sifatida xizmatga kirishdan burun keng ko'lamda yangilangan bo'lib, bu davlatda hozir biri butunlay Xitoyda loyihalangan va yasalgandan boshqa yana 2 aviamatka bor ekan. Volkswagenning Sharqi Turkistondagi majburiy emgakka selish jinoyatidan aqlanganligining xalqaro o'lchamga to'shmaganligi oshkorlangan. Iqtisod vaqti xabar torining 19 sentabr kunidagi xabariga qaraganda, dokladlardan ma'lum bo'lishicha, Volkswagenga 12-oyda ilib berilgan tekshirishda Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlarini majburiy emgakka selishdan xoli ekanligi aniqlangan. Burunqi German inson haqlari komissari Markus Lohning tarafidan qurilgan Berlin maslahat berish shirkati Lohning Volkswagenning u vaqtdagi bayonotiga qaraganda, xalqaroda e'tirof qilingan ijtimoiy iqtisodiy taftish o'lchami SA8000 yer shari ko'rsatgich bilan ta'minlovchi organ mablag' solg'uvchilar va xatardan saqlanish mablag'i pay ko'rsatkichi, mablag' yurishtirish xavfi va iqtidor analizi va boshqarish qurollari bilan ta'minlaydigan mablag' selish tadqiqot shirkati Sharq Turkistondagi majburiy emgakka selishga aloqador ayblar tufaylidan 2022-yildan buyon ASG'ga markazlashgan mablag' solg'uvchilarning Volkswagenning piyini setib olishiga cheklama qo'ygan qizil bayroqni yuqori ko'tarishiga turtki bo'lgan. Ammo pul muomala vaqt gazetida ko'rgan iqtisodiy taftish dokladida ko'rsatilishicha, Lohning bilan hamkorlashishga qatnashgan Xitoy shirkati Guangdong Liangmao SA8000 iqtisodiy taftish o'lchamining halqaliq taraflariga amal qilmagan. SA8000 qoidasini taraqqiy qildirishga yordam bergan Amerika universiteti xalqaro mulozimat maktabi javobgarlik tadqiqot markazining professori Judy Gerhardt Volkswagenning axborot e'lon qilish xulosasi iqtisodiy taftishning qo'llashiga erisholmaydi degan. Dokladda atalmish Xinjiang va Xitoyning har qaysi joylarida davlat ichida tijorati cho'ng bo'lgan g'arb shirkatlari uchun ishonchli tekshirish olib berishning qiyinligi gavdalantirilgan. Volkswagen Xitoydagi setilishi eng ko'p mashina gruppasi. Xitoy Germaniya gruppasining foydasining oz deganda yarmini yaratadi. Sharq Turkiston surgunda hukumati Volkswagenning Sharq Turkistondagi ta'sisining iqtisodiy taftish o'lchamiga amal qilmaganligi Xitoyning Uyg'urlarga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik, majburiy emgakka selishi bilan bevosita sherikligini oshkorladi. Sharq Turkistonda mashg'ulot qilish orqali Volkswagen Xitoyning jinoyatiga yo'l qo'ydi dedi. Kishining o'z millatiga muhabbat bog'lishi, ular uchun fidokorlik ko'rsatishi, avomga, yurtiga va vataniga xizmat qilishi haqiqatan faxrlanishga tegishli buyuk sharaf. İnsanның vijdani qancha pok, ro'yi qancha ustun bo'lsa, u shu darajada umumga xayrxohlik yetkazadi. Ular uchun xizmat qiladi. Ruhi past, milliy irodasi tuvan, vataniga bo'lgan ahamiyati, ya'ni muhabbat nafrat maydoni o'lik kishilar amaliyotda dunyoda qancha obro'y tepib, dabdabiga, hashamatga ega bo'lib ketsin,
Bərabər həqiqi adamilik fəzilətindən yoxsunlaşqan şərəfsiz məxluqlardır. Şərəf və ulug'luq əməli xizmət qilishdan keladi. Bir millatning xo'jasi ularga xizmat qilganlardır. Vatanimiz Sharqi Turkistonda büyük milliy ozodlik harakatlari portildi. Darvaqa yurt və məmləketimizning hayot mamotligiga chetildigan bu masala haqiqatanmı bek nozuk və bek muhim masala. Shunaqla bu masala tarixiy davrni yashab turibdi. Umumiy millat ichida bir oz aqli hushi joyida yurti, vatani hamda ahli avlodining kelajagi uchun fikr xiyol qilib ko'rgan har qanday kishi g'aflatni, shaxsiyatini va ittifoqsizligini cho'rib tashlab, birlikda xizmatga otlanishga bel bog'laydi. Rahat aramga g'arq bo'lish xiyolidan umumyuzlik voz kechib, bar aqlini ishqa soladi. Mollarini, jonlarini o'ttirg'a qo'ydi. Yurtning qutulishi saodati uchun bar kuchi bilan tirishdi hamda navbatdagi ozodlikning texmo mustahkam bo'lishi va rivoj tepish uchun kirishdi. Mana bular o'z sharifimiz, ahli oilamiz, vatanimiz va millatimizning nijotligi uchun favqulodda zarurdir. Cumhuriyet Milliy Mafkurasidan Tərimlər namlıq maqaladan elindi. Uyg'urchaga ag'dirg'uchi Burhan Muhammad. Manba Erkin Turkiston gazeti 21 son 1934 yili 1 fevral Kashgar. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.